biz oddiy mo'min musulmonlar yolg'ondan qutulish uchun nima qilishimiz kerak? Albatta, hozir biz yolg'on gapirmaymiz deyolmaymiz. Yolg'on bor ichimizda, yuribdi, o'zini ishini qilyapti. Haligi aytib o'tgan oqibatlarni hammasi o'zimizda bor. Shuning uchun dastlab biz iymonni mustahkamlashimiz kerak. E'tiqodni mustahkamlab, Alloh taolo meni ko'rib turibdi, bilib turibdi, eshitib turibdi, hisob kitobini qilib turibdi. Yerkamda turgan farishtalar har bir og'iz so'zimni yozib turibdi. Qiyomat kuni javobini beraman degan e'tiqodni kuchaytirishimiz kerak. Keyin yolg'on gapirib qo'ysak, darrov istig'for aytib, o'zimiz o'ylaylik, nima sababdan yolg'on gapirdik? Ha, bir foydani ko'zlab yolg'on gapirgan bo'lsak, shuni teskarisini qilaylik. Bu foyda menga hech foyda bo'lmaydi, men o'ylagan narsa. Bu qaytib zarar bo'ladi, ha? Shuning uchun men ikkinchi bu gapni gapirmaydim. Maqtanchoqlik ma'nosida ko'pchilikning ichida o'zimni ko'rsataman deb yolg'on gapirgan bo'lsak, uni teskarisini qilaylik. Mana shunga o'xshab, o'zimizni qilayotgan ishimizni taroziga solib ko'rib, yolg'ondan qochishni yo'llarini o'ylashimiz kerak. Men o'zim birovga yolg'on gapirib, bu kishini ko'nglini xira qilgan bo'lsam, o'ylayin. Bittasi yana kelib, meni ham ko'nglimni xuddi shuna qilib xira qilishi mumkin. Demak, menga o'zimni qilganim qaytadi. Shuning uchun qo'y, men o'zimga yomonlik qilmay, shuning uchun bu kishiga ham yolg'on gapirmay, tinch yuray degan ma'noni qilishimiz kerak bo'ladi. Ana shunda inshaalloh, bu albatta bir kun, ikki kun, bir oy, o'n kunda bo'lmaydi. Sekin-sekin bo'lsa ham biz mana shu botqoqdan chiqishimiz kerak.